Assalomu alaykum. YouTube'da bizni kuzatib borayotgan akalar. Donat anjir shaftolisi 5-iyul LD holati. Like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Nimalar deyapti akalar? Mana o'zimiz O'zbekiston Farg'ona Quvada bo'lgan bu bog'. Kalibr sohasiga, xudo xolasa, bemalol garantiya beriladi. Mana yirik holatda bo'lgan. Uchi yorilib ketmaydigan navlardan bittasi bo'ladi. Buni ko'rsatishimizdan maqsad doimgidek ko'chatlarni ko'paytirib qo'yganmiz. Bemalol aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Mana bir tup mevani qaranglar, bir tup daraxtda kamida 300 kilo mevasi bor. Manzilimiz Farg'ona Quvada, aloqaga chiqaverasizlar. Faqat soni cheklangan miqdorda bor buni ko'chatini. Buni qaranglar, sabab yangi sortlardan bu. Bittadan like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Xudo xolasa, mana O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor, ulgurib qolasizlar faqat ko'chatlariga. Buni qaranglar, anjir Lesi Donat, uchi yorilib ketmaydigan navlardan bittasi. Mana. Sog' bo'linglar, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar mana.